Niyat qiling yomon bo'lmasin, orzu qiling armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta. Alloh yo'lingizga omad bog'lasin. Dildagi mehringiz bo'lmasin ado. Aziz boshingizni asrasin Alloh. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum dilga yaqin qadrli, qadri baland qadrdonlar, aziz yurtdoshlar. Bilasizmi? Bu hayot takrorlanmas bo'lib, umrimiz juda qisqa. Zero shunday ekan, bu g'animat dunyoda bir-birimizga mehrli, oqibatli bo'laylik. Erta balki kech bo'lishi mumkin. O'tayotgan tongimiz u har bir o'tayotgan kunimizga albatta Allohimga alhamdulillah deyishni unutmaylik. Bugun o'z shukrona kunlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni tug'ilgan kun loyihasi tashkilotchilari hamda suxandonlari nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlar bilan sevimli boshlovchingiz Zarifa Sulton bilan birgalikda maktublarni o'z egalariga yetkazish uchun yo'l olamiz. Qani ketdik. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum. Alaykum assalom. Gulbahor opa, sizmisiz? Ha, menman. Allohimga banda Muhammadga ummat bo'lgan kuningiz, ya'ni shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Yaqinlaringiz baxtiga bahorni ko'rishlik nasib ro'zaylasin Allohim. Rahmat. Opajonim, sizni telefoningiz gromkada shekilli ovoz o'zimga qaytib kelyapti. Telefon shunday ishlaydi-da. Xo'p, unda o'zimni tanishtirib o'tsam, men tug'ilgan kun loyihasi Farloz Zarifa Sulton bo'laman. Bizga sirli maktub kelgan. Kim tomonidan kelgan bo'lishi mumkin? Kim deb o'ylaysiz? Bilmasam, qizlarimdanmi? Bilmasam, kelinlarimdanmi? Pullarimdanmi? Bilmasam. Aynan qaysi birlari jo'natgan bo'lishi mumkin farzandlaringizni orasida? Tilsizlar bo'lishi mumkin, bilmasam. Hamma bolalarimni yaxshi ko'raman. Qizlarimni ham, ullarimni ham birday ko'raman. Bilmasam qaysi nima qilganini bilmadim, bilmayapman. Hammasini birday yaxshi ko'raman. Unda opajonim, tilsizlarni o'qisamda, dastur so'ngida bilib olsangiz, qaysi farzandingiz sizga dilsizlarni biz orqali yo'llaganliklarini? Siz aytasiz endi, siz aytasiz. Xo'p, bo'ladi. Aytingchi. Tug'ilgan kuningiz bilan muborakbod etaman. Ajoyib baxt, yoshlik va go'zallik, cheksiz quvonch, mehr-oqibat, ko'tarinki kayfiyat hamrohingiz bo'lsin. Sog'lik, salomatlik, doimiy faollik va izchillik, o'z qadrini biladigan va misli ko'rilmagan ijobiy natijalarga erishish baxti nasib etsin. Siz qo'lirgan barcha xayrli ishlar muvaffaqiyat cho'qqalarini zabt etsin. Yaxshi kayfiyat sizni hech qachon tark etmasin. Har bir kuningiz ajoyib mo'jizalar bilan to'lib toshsin. Barcha orzu-istaklaringiz hech qanday qiyinchiliklarsiz va to'siqlarsiz ro'yobga chiqsin. Onajonim, o'zingiz yemay, kiymay, shu bolamga bo'lsin deya dadajonim bilan birgalikda ulg'aytirib uzatdingiz. Hozirda farzandlarimizga ham chiroyli tarbiyangiz, mehringizni ayamayapsiz. Sizga Allohimdan uzoq umr tilayman. Sizni juda yaxshi ko'raman onajonim. Yana bir bora shukrona kuningiz muborak bo'lsin deya qizingiz Gulchehraxon tabriklaydi. Gulchehra ekan. Rahmat. Yana sizga ham rahmat, qizimga ham rahmat, sizga ham rahmat. Yana dilsizlarni she'riy tarzda yo'llaganlar o'qib bersanlar. Haqning menga inomi, tilloga teng kalomi, hatto tanbeh dashnomi, hikmat mening onamdir. Qalbida bor quyoshi, quvonchdan ko'zda yoshi, tog'larga teng bardoshi, jannat mening onamdir. Sabrdan kiygan libos, or nomus unga pardoz, xuddi farishtaga xos, xilqat mening onamdir. Men borar tanho go'sha, poyimga mehrim to'shar.
yer yuzidagi o'sha jannat mening onamdir deya yakunlaganlar. Sizning ham farzandlaringizga dil izhorlaringiz bo'lsa bemalol yo'llashingiz mumkin. Farzandlarimning hammasini yaxshi ko'raman. Hammasi sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Shularning baxti kamalini hamma ko'rib yuraylik. Xo'jayinim bilan qo'sha qaribgina. Farzandlarim ham, ullarim ham, qizlarim ham xo'jayinim bilan qo'sha qarib, bolalari huzurni ko'rsin, saxovatini ko'rsin. Nima niyatda bo'lsa niyatiga, maqsadiga, tiloviga, murodiga yetib yursin farzandlarim ham. Bolalarimga rahmat. Hammasini yaxshi ko'raman. Uzoq umr, tani joni sog' bo'lsin hammalarining. Farzandlar rohatini ko'rsin bular ham. Bizning yo'limizdan yursin. Allohim shularga uzoq umr bersin. Bolalarim ilmli, bilimli, aqli, Alloh degan farzandlar bo'lsin. Ibiralarim ham katta yigitlar, katta qizlar bo'lsin. Xalqqa xizmat qiladigan farzandlar bo'lsin. Ota-onasiga qobil mo'min farzandlar bo'lsin nevaralarim ham. Hammasiga rahmat. Chuvaralarim ham bor, chuvaralarim ham katta yigitlar bo'lsin, katta qizlar bo'lsin. Umrlari uzun bo'lsin. Allohim rizqi bilan bergan bo'lsin, umri bilan bergan bo'lsin. Ota-onasi rohatini ko'rsin nevaralarimning, chuvaralarimning ham. Hammalarini yaxshi ko'raman, hammalarini yaxshi ko'raman. Hammasiga uzoq umr tilayman, hammasini yaxshi ko'raman. Sizga ham rahmat qizim. Aytganlaringiz kelsin, duolaringiz ijozat bo'lsin opajonim. Sizlar hojona hoji ota bo'lishlik maqomiga erishsin ilohim. Allohga shukrki, Allohning uyini ham ko'rib kelganmiz. Allohga shukrki, yana borishlar nasib qilsin. Inshaalloh. Sizlarga ham farzandlarimga ham borishlar nasib qilsin. Allohning uyini ko'rishlar nasib qilsin. Inshaalloh duolaringiz ijozat bo'lsin. Opajonim sizga sovg'a sifatida qaysi qo'shiqni yo'llashimizni xohlaysiz? Shu ota-onang rozi qil ashulasini xohlayman. Xo'p bo'ladi, kun davomida qabul qilib olasiz. Yana bir bora kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Yaxshi kayfiyatda o'tkazing. Rahmat qizim. Salomat. Rahmat qizim. Sizlarga ham ota qilsin. Allohning uyini ko'rib kelishlar, bizning yoshimizga yetishlar. Sizda baxtli hayot kechiringlar. Kelajaklaring porloq bo'lsin qizim. Inshaalloh aytganingizdan duo. Rahmat qizim, rahmat. Omon bo'linglar. Sog' bo'linglar. Mayli.
onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. O'qib kalom bilani, so'zi bordir Allohni. O'qib kalom bilani, so'zi bordir Allohni. Qo'ygin Makka tilani, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Qo'ygin Makka tilani, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Ulug'lashdan tonmagin, qarg'ishni olmagin. Ulug'lashdan tonmagin, qarg'ishni olmagin. Attay qilib qolmagin, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Attay qilib qolmagin, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Uzoq qo'lim silagin, tutsam o'pkin bilagin. Uzoq qo'lim silagin, tutsam o'pkin bilagin. So'ksa umr tilagin, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Qarama ko'ziga, itoat et so'ziga. Qarama ko'ziga, itoat et so'ziga. Qullik qilgin o'ziga, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Qullik qilgin o'ziga, onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Onajoning rozi qil, mehriboning rozi qil. Onajoning rozi qil, volidangni rozi qil. Onajoning rozi qil, mehriboning